assalomu alaykum azizlar ana sizlar bilan biz uchinchi mavzuga yetib keldik kalit qayerda mana shu mavzu asosida darslik o'tamiz nasib bo'lsa rasmlarga e'tibor bering inson kalitini yoqotgan izlayapti uylaridan xuddi o'shanaqa rasm asosida misol uchun yuqorida rasm ko'rib suhbatlashib ko'ring deyilgan yogun oddiyoyo yo'ng'oshinin chegim buva hayo buyo qayer yo'ng'oshi hozir nima qilyapti ya'ni rasmdan kelib ol, chiqib savol berilgan oldingi bo'limlarda buni qanday ishlash kerakligi haqida tushuntirilgan o'shaning uchun endigi darslarda tushunarli bo'lgani uchun alohida to'xtalmaymiz valu o foydalaniladigan iboralar ko'rib chiqamiz albatta koshil mehmonxona turmush o'rtoq bu er xotin pang xona son qo'l Ani xotin yangbok yangbok kiyim ya'ni kostyum deymizi o'sha yo'lshvi kalit v yuqori usti misol uchun stolni usti bo'lsa vi bo'ladi sizlar bilasizlar ni oshqozon deb ham bilasizlar albatta u ma'noda ham keladi bu ma'noni ham beradi vi <quote> <Marina plausible> <c Ihr Dracula>. keyin to'liq ma'nosini o'tganmiz oshqozonda vijan bo'ladi o'zi aslida qisqartirib vi deb ataladi va bu vi biror nimani ustida ya'ni ko'rsatgich kelishi ma'nosida m keladi chumoni hola chatta qidirmoq takcha tokcha o'sha davom etamiz ohvi va parm iboralar dialoglar va talaffuzlar oh o'tamiz berilgan rasmni ko'rib to'g'ri javobni belgilab ko'ring deyilgan ya'ni bizaga ko'rsatkich kelishiklari berilgan va narsalar berilgan misol uchun mana rasmga qaraymizda bu narsalar rasmda qayerda joylashgani ko'rib o'sha narsani qayerda ekanligini bu ko'rsatkich bilan kelishtirib moslashtirib yozishimiz kerak bularni tarjimasini aytib beraman bularni o'shanga qarab belgilab chiqasiz ya'ni we ustida are tagida biron bironmasalan nimani vn chap tomon o'rincho o'ng tomon bilib oldingiz bularni o'shalarni moslab qo'yib chiqsangiz bo'ldi keyingisi har doimgidek texva texva bilan ishlash anchagina bizaga tanish bo'ldi bitta oq oqon uchta quyonni uramiz albatta savollar savollarinimiz bularni eshitib tushungan savollari yo qayer belgilaymiz kalit qayerda va buni eshitib to'g'ri javobni topamiz va buni eshitib belgilab bod bo'lgandan so'ng har doimgidek albatta bu anaqani o'zimiz alohida o'qib ko'ramiz o'qib chiqqandan keyin bu bilan birgalikda o'qib chiqamiz va bu xatolarimiz bo'lsa agarda bundan farqli ravishda to'g'irlab chiqamiz va parmga o'tamiz bizaga beriladi bu safar iular beriladi iuni ko'rib chiqamiz shunga aloqador bo'lgan so'zlar beriladi buni eshitamiz qanaqa o'qiganligini kuzatib boramiz va o'zimiz telefonimiz dafoniga записва qilib olamiz запись qilib da keyin o'sha asosida tekshirib ko'ramiz agarda to'g'ri o'qigan bo'lsa, yaxshi to'g'ri o'qimagan bo'lsa xato joylarimizni tekshirib ko'ramiz o'shanda o'zimizni ustimizda ko'proq ishlashga harakat qilamiz va bu so'zlarni tarjimasini aytaman nima lug'at daftarimizga to'liq yozib olgandan so'ng o'zimiz yozib olgan audio variant orqali yo'lda ketayotib ham bularni yodlasak bo'ladi o'shanda demak ketdik vayn vino meva gyil mevahojatxona vol oy piongol. ya'ni vol bu osmondagi oy materik emas bu kalendardagi oylar poon kasalxona gonto boks boksyor v nimaga nima uchun nima s bu farqini aytib ketay oldin vni nima desam ekan ohangga qarab ham farqlaymiz misol uchun v deyish ham bor v buni albatta bizani kicho gruppada o'qiganlar biladi tushuntirib berilgan alohida bu o'shanga e'tibor bering esaраспечать deymizku unaqa pechat qilish shunaqa printerdan chiqarish degan penana yaxshi hammasini joyidan tetik va veyto bu ofиtsianka ofitsant bu nima desam ekan qanday holatlard ishlatiladi ayollarga ishlatiladi faqat bu ya'ni o'sha aytganimdek официанка bo'ladi deb ishlatib bo'lmaydi buni va vonil nima gap qanday ishlaring yaxshimi o'shanaqa ma'noni beradi bu vonil va davom etamiz bubo bubo birinchisi mosa plas e ya'ni bu o'zbek tiliga tarjima qilinganda da degan ma'noni beradi ya'ni da ga degan ma'noni ham beradi ko'proq holatlarda da degan ma'noni beradi ya'ni faqatgina buni biza subjektga qo'shamiz ot so'z turkumiga qo'shib ishlatamiz va buni misolda bu ko'rib chiqamiz kabangi odiya kabangiy sumka qayerda bor qayerda pani esa xonada bor xonada o'shanaqa ma'noni beradi bu e qo'shimchasi buni qo'shilish holati esa juda oson bu oldingi darslarda o'tilgan grammatikalarga o'xshab padchin bor yo'qligiga unli ondoshga qaramaydi bu geroy bo'lib shunday chiqadida har qanday so'zga qo'shilib ketadi bu 'shanaqa bizani герой hisoblanadi buni ma'nosini bildik qisqacha qoida qilib aytadigan bo'lsam koreys tili grammatikasidagi e qo'shimchasini ot so'z turkumiga qo'shib foydalanamiz bu grammatik qo'shimchani fe'l va sifatga qo'shib foydalana olmaymiz e grammatikasini o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak da ga degan ma'nolarni beradi va bu grammatika qaratgich ko'rsatgich ma'nolarni keltirib chiqaradi e grammatikasini qo'shishda qo'shayotgan so'zimiz ot ekanligiga e'tibor bersak bo'ldi o'shani o'zi yetadi har qanday holatda otga qo'shilib ketiladi har qanday so'zga ot bo'lsa bo'ldi o'shanda qoyida yozib osangiz bo'ladi va davom etamiz rasmni ko'rib yozing deyilgan ya'ni qanday kompyuterga kompyuter qayerda kompyuter qayerda joylashganini yozishimiz kerak ya'ni birinchisini aytaman mayli stol ustida demak biza mashqnar bajarganmiz stol nimaligini bilamiz da nimaligini bilamiz ustida nimaligini bilamiz o'shalar asosida bitta javobini yozib chiqamiz har biriga har biriga e'tibor bering hammasida o'sha narsa so'ralgan va tip berilgan e'tibor bering myonsa e las gada oda tanida ya'ni yos otga otga qo'shiladigan e grammatikasi ketidan ko'proq keladigan so'zlar hada uda taniyda ekan e'tibor bering ya'ni yuqorida ta'riflab biza o'rgangan grammatikadan ko'p holatlarda bundan keyin bormoq kelmoq qatnamoq degan so'zlar ko'proq kelar ekan misol uchun buni o'qib beraman va tarjimasini tushuntirib beraman yonsa e hada oda tanida osado hamki sischansori hamki yo e'tibor bering bu yerda aytilgan o'sha otga qo'shiladigan yuqorida aytib bergan narsam otga qo'shilgan e qo'shimchasini orqasidan ko'proq mana shu so'zlar keladi deyilgan va bundan tashqari ko'proq joylarga qo'shiladi ko ekan bu ya'ni qayerdadir degan ya'ni misol uchun shu yerda shu yerda u yerda o'sha ma'nolarda keladi ko'proq joyga qo'shiladi ko degan ma'noni beradi o'shanaqa ma'noda keladi ekan ko'proq bom bob ikki bombob ikki endi bular nima bom bob ikki video degani ya'ni o'sha bizani joylashuvlar joylashuv so'zlar ekan ya'ni место положение deydiku lokatsiya deymiz o'sha narsa o'sha ma'noni beradigan so'zlar ya'ni qayerda joylashgan qaratgich kelshigi deymizmi o'shanaqa narsalar so'zlarni ko'rib chiqamiz e'tibor bering tvi orqasi orqasida kaunte o'rtasi orasida ab oldida an ichkarida pak tashqarida vi ustida are tagida sai orasida endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin ko'pchilik e'tibor ham bermagan bo'lishi mumkin kaunte bilan sayi bir xil tarjima qilindi o'rtasida orasida deb endi buni farqini qanday bilamiz farqini biladigan bo'lsak kaunte bu ikki predmet faqatgina ikki predmet o'rtasida bo'lsa kaunte ishlatamiz a ko'p predmetlar orasida bo'lsa sayi ishlatiladi ya'ni tarjimasini o'rtasida orasida deb chiqarib olsak bo'ladi ikkalasini ishlatilish holatlari ko'pchilik adashtirib qo'yadi o'shaning uchun farqini to'liq bilib olishingiz kerak o'shanda o'shanda xato qilmaysiz albatta ularni tarjimasini bildik bunga qoida ham shart emas shunchaki mobo tarzda berilgan bularni yodlab olish kerak va yozilishi bilan yodlang juda ko'p ishlatiladi bular bularshular va yonsib yoimanqo'shilyo' berilgan rasmga to'g'risini yozishimiz kerak ya'ni berilgan predmet qayerdaligini yozish kerak misol uchun bizaga biron nima so'z berilgan va buni qayerdadir nimadir bor o'shanga biza qaratich kelishi bilan nima borligini yozib chiqishimiz kerak a keyingi berilgan dialogni to'ldirishimiz kerak ya'ni misol uchun keltirgan bizga ya'ni kuchukcha qayerda deb so'radi va biza unga javob berdik stol tagida xuddi shunaqa har birini to'ldirib chiqasiz ia vasifa bo'ladi bu albatta chiroyli qilib bajarishga harakat qiling